Assalomu alaykum aziz do'stlar. Kanalimizga xush kelibsiz. Sizlar bilan Ustech kanali. Bugungi videoda texnologiyalar olamidagi va smartfonlar dunyosidagi xabarlarni sizlarga yetkazishda davom etamiz. Videoni boshlashdan oldin video rivoji uchun bittagina like bosishingizni va kanalimizga obuna bo'lishingizni so'rab qolamiz. Tayyormisiz? Qani bo'lmasam boshladik. Samsung Galaxy Note 20 Plus'ning render tasvirlari tarqatib bo'lindi. Endi navbat ranglariga keldi. Ichki manbalardan birining xabariga ko'ra, Note 20 kulrang yashil va mis rangda, Note 20 Plus esa qora va mis rangda sotuvga chiqadi. Bu galgi smartfonlarda Samsung soddaroq va unchalik ham jilvador bo'lmagan ranglardan foydalanishga qaror qilgan bo'lishi mumkin. Vaholanki smartfonlar taqdimotidan keyin yana boshqa rang opsiyalari taqdim qilinishi ehtimoli ham yo'q emas. Xabar qilinishicha flagmanlar mis rangi Galaxy Note 9 dagidan farq qiladi. Rangining yangicha ko'rinishi oltinsimon tusli bo'ladi. Yana bir jihatga e'tibor bering. Yuqorida keltirilgan ranglar palitrasining bir qismi xolos. Kompaniya har ikki qurilmani ham kamida 4 rangda taqdim qilishi mumkin. Qo'shimcha tafsilotlardan xabar bo'lish uchun bizni kuzatishda davom eting. Weibo tarmog'ida Digital Chat Station nikli insiderning yozishicha Xiaomi keng iste'molchilar ommasiga mo'ljallangan o'rta narxli smartfon tayyorlamoqda. Hamyonbop bo'lsa-da, unda kadr yangilanish chastotasi naq 144 GHz display qo'llanadi. Bu esa mazkur kompaniya uchun rekord ko'rsatkichdir. Xitoycha Apple kutilayotgan ushbu qurilmasining elektron yuragi tarzida MediaTek Dimensity 1000 Plus rusumli flagman protsessorini tanlagan. Birinchi bor 200 Zebra 5G o'yinbop flagmanda qo'llanilgan yangi chipsetning ilg'or xususiyatlaridan biri, u bir vaqtning o'zida 5G tarmog'ida ishlovchi ikkita SIM kartani qo'llab-quvvatlaydi. Hozirgacha eng kuchli chipset Qualcomm ham, Samsung yoki Huawei ham bunaqa mobil protsessor yaratgan emas. Digital Chat Station rekordchi ekranga ega smartfonning qanday nom bilan chiqarilishini aytmagan, biroq flagman protsessor bilan ham o'rta narx toifasiga mansub qurilma bo'lsa, uning Redmi brendi ostida taqdim etilishi mantiqqa mos. Ehtimol bu navbatdagi killer Redmi K turkumidagi yangi flagman bo'lib chiqar. Shu bilan bugungi videoyimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Video yoqsa like, yoqmasa dislike bosing. Qandaydir savol, taklif yoki fikringiz bo'lsa izohda yozib qoldiring. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.